Patrul inspektor Mirzaxo'jayev Mirzaxo'jayev. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga asosida hujjatlar ko'raveradi. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga asosan hujjatlaringizni ko'raveraylik. Marhamat, hurmatli. Faqat очки ngizni yechib qo'ysangiz bo'ladi. Qonuniy talabmi, iltimosmi? Iltimos. Yo, удостоверение raqami syomkaga tushib qolmasin doimo. Chunki aka, anaqa muddati o'tgan bitta xodim to'xtatgan edi, o'shanga har doim tekshiraman. Man bilasiz, siz oldindan yaxshi taniganim uchun ko'ryapman, aka. Yo'q. O'zizdan xabaringiz bor. Ana, Bu narsani ko'ring bo'ldi, raqami muddati. bor. Chiqarish mumkin emas, raqami bor, serial raqami bor удостоверение. Mirzaxo'jayev. To'g'rimi? Ha, Yana syomka qilasiz, aka. Ya, syomka qilmadi, bo'ldi, yopib qo'yavering. Hujjatlaringizni ko'rsak bo'ladimi? Albatta. E'tiboringizni nima tortdi, aka? Man oyna tortdimi? Oyna tortdimi? Oyna qizil-ku tashqaridan ko'rganingizda. Солнцезащита bo'lgansiz-da. Rangi Антиблик qoplamasi qizil. O'sha tortdi e'tiboringizni. Mumkin-ku. Ya, mumkin, bilaman mumkinligini, aka. Bitta ГАИ xodimi вообще mumkin emas degandida. Yaxshi aytib oling, man bilaman baribir. Bilsangiz, aka, mumkin emas demaydi. Bu rangli bo'lsa mumkin emas. Rangli, aka, mana qizil. Bu oftobda sizga qizil beryapti. Qizil, aka, rangli qizil, man tan olaman. Qizil rangli антиблик qoplamasi. Mumkin emasmi? Mumkin. Mumkin, a? Mumkin. Ha, gap so'z bo'lishi mumkin. Mumkin. Qizil. Qizil bo'ladi, атермал yashil bo'ladi. Ko'p effektini ham beradi. Uni taqiqlamagan. Ha. Kerakli nur qismi o'tyapti mashina ichiga. Albatta. Bitta xodim taqiqlangan deb bosh qotirgan dedi. Men hammaga javob bermayman, o'zim bilgan qonunni sizga mumkin. Hamma joyda oq yo'l, yaxshi. Okey, стоп. Ushbu Prospero ballonlari har bitta avtomobil uchun maxsus ishlab chiqariladi. Misol uchun, ushbu ballonni ko'radigan bo'lsak, Made for Gentra, ya'ni Gentra uchun maxsus ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ya'ni katta bolalar mashinasi uchun maxsus ishlab chiqarilgan bo'ladi. Qolaversa, bu ballon har bitta sezon uchun mo'ljallangan. Ya'ni bitta ballon bilan siz to'rtta fasl bemalol yura olasiz, muammolarsiz. Mana tishlarini ham ko'rsangiz bo'ladi. Har qanday fasl uchun mo'ljallangan ballon hisoblanadi.